Akalarim, o'zimning qishlog'imdan chiqib qoldi. Nexia 2 люкс konditsioner. Bitta shu orqa крыло sida краска si bor, qolgan yog'i absolyut tozaga baraka bo'ladi. Боковой lar yonadi yonida. Nima uchun buni люкс deyapsan, ukam, degan akalarimiz, люкс konditsioner. Motor, ходовой коробка da umuman ishi yo'q, mashina tayyor, absolyut tayyor. Tayyor metanlarda. Oldi лобовой lari almashtirilgan, бутылочный qimmat oynalardan qo'yilgan. To'rt yumshoq ballonlari charmxo, крыло ichki holatlari. Dokument qanaqa bo'ladi degan akalarimiz, dokumentdan muammosi yo'q. Любой chasiga gaplashiladi. Lo'lmar qilingan, сиденье чехол lari, barlari. Akalarim, naqdga 4,5 mingga berilmadi. Qancha yurgan, aka, bu? 164 ming yurilgan. Haloli pok 4,5 ming dollarga sharqonlik akalarga berilgani yo'q. 4,5 ni tepasida gaplashiladi. Ozma deb qolgan joyga ajrana qilamizmi, aka? 10 kun, 15 kunga bir 300 ming qolsa bo'laveradi. Akalarimiz, bosaverasizlar. Dehqonchilik bu yog'i. Nomerni ayting, aka. 91lik. 91lik. 492. 492. 70 70. 70 70. Akalarimiz, aloqaga chiqishinglar mumkin. Mashina ishonchlik. Hech qanaqa muammosi yo'q sizlar uchun, mana, dehqonlardan.